So'nggi paytlarda sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarining asosiy qismini piyodalar bilan bog'liq holatlar egallamoqda. Namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari muntazam tarzda harakat ishtirokchilarini hushyorlikka chaqiruvchi targ'ibot tadbirlari olib borishlariga qaramay, afsuski aynan piyodalar orasida qoida buzish holatlari ko'plab uchramoqda. Namangan shahrining Navoiy ko'chasida o'tkazilgan reyd jarayonida ham piyodalar o'tish yo'lakchasi qolib, belgilanmagan joylardan kesib o'tayotgan bir necha fuqarolar aniqlandi. E'tiborli jihati qoida buzarlarning aksariyati katta yoshdagi erkak va ayollar ekanligidir. Kattalarni qoida buzayotganini ko'rgan yoshlar kimdan o'rnak olsin? Shu belgilanmagan joydan o'tganimiz oqibatida yo'l transport hodisasiga tushgan. Endi biz sizga o'zi to'xtatib savol berishmoqchimiz, lekin farzandlarimizga mashu belgilanmagan joydan o'tma, oqibatda yo'l transport hodisalar kelib chiqyapti degan gapni gapirsak qanday bo'ladi? Faqat nima uchun sizni hayotingizku deb o'zingizni hayotingizga befarq bo'lmang uni. Allohga nevaralarim ayting, belgilanmagan joydan o'tsin. Belgilanmagan joydan o'tmasin. Siz tasvirda ko'rib turgan bolakay hali voyaga yetmagan. U yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tishni kattalardan o'rgangan albatta. Inspektorlar bolakay bilan suhbatlashib, uning otasiga farzandini topshirishdi va bundan buyon bolani yolg'iz qoldirmaslik, faqatgina belgilangan hududlardan yo'lni kesib o'tish lozimligi bo'yicha ogohlantirishlar berishdi. Belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tish haydovchilar uchun noqulaylik, piyodalar uchun katta xavf tug'dirishi mumkin. Shu boisdan xodimlar qoida buzgan piyodalar qayta shu xatoni takrorlamasliklari uchun ularga nisbatan ma'muriy bayonot nomi rasmiylashtirishdi. Shu o'rinda eslatib o'tmoqchimiz. O'zbekiston Respublikasining yo'l harakati qoidalariga ko'ra, piyodalarning majburiyatlari quyidagilardan iborat. Piyodalar trotuardan yoki piyodalar yo'lkasidan, ular bo'lmaganda esa yo'l yoqasidan yurishlari kerak. Hajmi katta yuklarni olib ketayotgan piyodalar, shuningdek nogironlarning dvigatelsiz aravachasida harakatlanayotgan shaxslarning trotuar yoki piyodalar yo'lkasidan harakatlanishi boshqa piyodalarning harakatlanishiga xalaqit berayotgan bo'lsa, ular qatnov qismining chetidan harakatlanishlari mumkin. Trotuar piyodalar yo'lkasi yo'l yoqasi bo'lmasa yoki ulardan yurishning imkoniyati bo'lmagan hollarda piyodalar velosiped yo'lkasidan yoki qatnov qismining chetidan, ya'ni ajratuvchi bo'lagi bor yo'llarda qatnov qismining tashqi chetidan bir qator bo'lib yurishlari mumkin. Qatnov qismining chetida harakatlanayotgan piyodalar transport vositalarining harakatiga qarama-qarshi yo'nalishda yurishlari kerak. Nogironlarning dvigatelsiz aravachasida harakatlanayotgan mototsikl, moped, velosiped yetaklab ketayotgan shaxslar esa bunday hollarda transport vositalarining harakat yo'nalishi bo'ylab yurishlari kerak. Piyodalar yo'lkasida, trotuarda, yo'l yoqasida piyodalarning harakatlanishiga xalaqit beradigan qurilma va to'siqlar o'rnatish taqiqlanadi. Piyodalarning tashkiliy jamlanmasiga yo'lning qatnov qismida bir qatorda 4 kishidan ortiq bo'lmasdan, faqat transport vositalarining harakat yo'nalishi bo'ylab o'ng tomondan yurishga ruxsat etiladi. Jamlanmaning oldi va orqasida chap tomondan qizil bayroqcha, qorong'u vaqtda yoki yetarlicha ko'rinmaslik sharoitida esa oldinda oq, orqada qizil rangli chiroq ko'targan kuzatuvchilar bo'lishi kerak. Bolalar guruhini trotuarlar va piyodalar yo'lkalaridangina, ular bo'lmaganda esa yo'l yoqasidan faqat kunduzi va katta yoshdagilar kuzatuvida olib yurishga ruxsat etiladi. Piyodalar yo'lning qatnov qismini piyodalar o'tish joylaridan, shuningdek yer osti va yer usti o'tish joylaridan, ular bo'lmaganda esa chorrahalarda trotuar chiziqlari yoki yo'l yoqasi bo'ylab kesib o'tishlari kerak. Piyodalarga ko'rinadigan oraliqda o'tish joyi yoki chorraha bo'lmasa, ajratuvchi bo'laksiz va to'siqsiz yo'llardan, yo'lning ikki tomoni yaxshi ko'rinadigan joyidan qatnov qismining chetiga nisbatan to'g'ri burchak ostida kesib o'tishlariga ruxsat etiladi. Yo'l harakati tartibga solingan joylarda piyodalar tartibga soluvchining yoki piyodalar svetoforlarining, ular bo'lmaganda esa transport svetoforlarining ishoralariga amal qilishlari kerak. Harakat tartibga solinmaydigan piyodalar o'tish joylarida piyodalar yaqinlashib kelayotgan transport vositalarigacha bo'lgan masofani va ularning tezligini chamalab ko'rib, o'tish o'zlari uchun xavfsiz ekanligiga ishonch hosil qilganlardan so'ng yo'lning qatnov qismiga chiqishlariga ruxsat etiladi. Shuningdek, ular yo'lning qatnov qismini piyodalar o'tish joylaridan tashqarida kesib o'tishda transport vositalarining harakatlanishiga xalaqit bermasliklari, yaqinlashib kelayotgan transport vositalarining yo'qligiga ishonch hosil qilmasdan turib, ko'rinishni cheklovchi to'xtab turgan transport vositasi yoki boshqa biror to'siq panasidan chiqmasliklari kerak. Yo'lning qatnov qismida, shuningdek, piyodalar o'tish joylarida harakatlanayotgan piyodalarga telefondan foydalanish, tele video mahsulotlarini ko'rish, radio audio mahsulotlarini eshitish, kitob yoki davriy matbuot o'qish hamda e'tiborni chalg'itadigan boshqa elektron vositalardan foydalanish taqiqlanadi.
piyodalar to'xtab turgan avtobus va trolleybusning orqa tomonidan, tramvayning esa oldi tomonidan yo'lni kesib o'tishlari shart. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bilan bog'liq bo'lmasa, yo'lning qatnov qismiga chiqqan piyodalar ushlanib qolmasliklari va to'xtamasliklari kerak. O'tishga ulgurmagan piyodalar qarama-qarshi yo'nalishdagi transport oqimlarini ajratuvchi chiziqda to'xtashlari lozim. Keyingi harakatlanish xavfsiz ekanligiga ishonch hosil qilgandan so'ng va svetofor yoki tartibga soluvchining ishoralarini hisobga olgan holda o'tishni davom ettirishlari mumkin. Yalt-yalt etuvchi ko'k rangli yoki ko'k va qizil rangli chiroq mayoqchasi va maxsus tovushli ishorasi yoqilgan transport vositalari yaqinlashib kelayotgan bo'lsa, piyodalar qatnov qismidan o'tmasliklari, unda harakatlanayotganlari esa bu transport vositalariga yo'l berishlari va zudlik bilan qatnov qismini bo'shatishlari kerak. Shunday ekan, hurmatli piyodalar, yo'llarda belgilangan tartib qoidalarga rioya qiling. Buni atrofingizdagi yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz orasida ham targ'ib eting. Bu orqali siz yo'llarda tartibni saqlash va avtohalokatlarni oldini olishga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz.